Assalomu alaykum, Shahzoda opa, ishga qaytdingizmi? Va alaykum assalom. Ha, mana bu Yusupovning kasallik tarixi. Umid, armiyada-yu? Armiyada? Nodir Sodiqovichning nazarlariga tushish. Hammaga emas deyman-da. Bu bilan nima demoqchisiz? Marhamat, siz ham nazarlariga tushing. Sizga kim xalaq beryapti? Ziyoki. Korxonani menga bering. Uni faqat men eplayman. Ishonmayman. Ha, menman. Iltimos, birinchi shahar shifoxonasiga yetib keling. Tinchlikmi? Men sizni juda ham irodali ayol deb o'ylagan edim. Dadasi? Alo. Alo, dadasi? Alo, Oyjon, bu menman. Zulayho, senmiding qizim? Yig'lamang, Oyjon. Xavotir olmang. Umidjon. Yo'q, xavotir olmang. Dadam bilan kuyovingiz ketdilar. Yo'ldaman. Bir soatda uyda bo'lamiz. His qilmang. Xo'p, kela qol bo'lam. Ziyo Saidovich, o'zlardami? Ha, ular sizni kutyaptilar. Kiring. Mumkinmi? Keling. Ziyo Saidovich, hisobotlar tayyor bo'ldi. Ko'rib chiqib, imzolab bersangiz, bankka jo'natib yuboraman. Xo'sh, qani ko'raylik-chi? Menga biror nima demoqchimisiz? Ha. Yo'q. Anova. Taklifingiz. Siz rozimisiz? O'ylayapman. Yo'q. Unaqasi ketmaydi. Menga qat'iy qaroringiz kerak. Mayli. Men roziman. Faqat o'zingiz yordam berasiz. Ichkarida odam bor. Kim? Rano Sobitovna borlar. Qilib uyarib qo'ymaymanmi? Qo'limdan kelarmikan? Keladi, albatta keladi. Axir korxonamizda sizni biladigan, sizni yaxshi ko'radigan insonlar ishlaydi. Biz sizni yolg'izlatib qo'ymaymiz. Albatta qarashib turamiz. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Ishonchingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Uzr. Assalomu alaykum. Kiyo Ozoda. Tinchlikmi? Ziyoki. Biz siz bilan kelishib olamiz deb o'ylagandim. Korxona direktorligini menga topshirsangiz.
kim bo'lmasdingiz? Hech bir bandani Xudoimni o'zi kam qilmasin. Jumlayi mo'min qatorida meni ham. Turinglar. Afsuslanasiz. Shohsanam, qara. Qarasang-chi, bir ham yig'loq bo'lgansan. Voy. Xuddi o'zingiz yig'loq bo'lmagandek-a. O'zingiz mendan battar yig'loq bo'lgansiz. Ha, aytgancha, maktabda rosa ham yig'loq bo'lgansan, esingdami? Jumaniyor. Yer daftarini. Alplar zor. Yer aytibman, ber. Hey, oshiq. Bo'ldi shohsanam, yig'lama. Rahat. Ma. Nima qilganing bu? Ha, topdi. Bo'ldi. Oshiq g'arib va shohsanam. G'ayrat bu g'arib. U shohsanamga oshiq. Oshiq g'arib shohsanam. Ey bo'ldi, mali Şekil ye. Hayret, hayret, hayret. İyi çocuklar, iyi çocuklar. Garip. O şanda sizin şunu da çakırışardı. Şundan bir an, otam gayret ekenliği bolalarını esinden çıkıp etken. O'sha bolalar g'arib deb chaqiradi. Siz bundan xafamisiz? Yo'q, aslo. Senday shohsanamga g'arib bo'lishdan baxtiyorman. Ha, qani topchi, bu qanday kitob? Muhabbatnoma bo'lsa kerak. Yo'q, topa olmadim. Bu oshiq, g'arib va shohsanam dostoni. Voy, rostdanmi? Ha. Qani? Nihoyat izlay-izlay dostonni topdim. G'aribning sevgi izhori haqidagi doston. G'arib. G'arib shohsanamning hajrida kuyib O'z yurti tomon necha kecha kunduz yo'l yurdi. Tunlari uxlamay, kunduzlari suvsizlikka chidab yo'l bosdi. Shohsanam ham g'aribning hajrida yonib kuyib, uning yo'llariga intizor bo'ldi. Muhabbat hajrida kuygan ikki yurak bir-birlariga bir umr talpindilar. Ha, aytgancha, shohsanam. Senga bir gap aytmoqchi edim. Aytingchi. Otam. Ko'cha changitib yurganlaring bo'ladi. Olaxurjunni bo'yningga ilamiz deyaptilar. Xullas, sovchilikka borishmoqchi.
Bora verirsinmi? Alloh urjun og'ir bo'ladi. Bunday mas'uliyatni bo'yningizga olmang. Kirill tosh og'ir bo'lmaydi. Sen nima aynib qoldingmi? Ha? Ha. Aynidim. Biram soddasiz ey. Shohsana. Oho. Qoyil. Salom, o'rta direktor. Tabriklayman. Ishlarni boshlab oldingmi? Mana, ko'rib turibsan. Ish to'xtagan. Nima qilmoqchisan endi? Ochig'i bilmayman. Boshim qotib qoldi. Tinchlikmi? Tez kel deding. Shahnoz. Senga bitta taklifim bor edi. Taklif? Xo'sh, menga yordaming kerak. Birgalikda ishlasak nima deysan? Sen mana shu korxonaga bosh dizayner bo'lasan. Eng muhimi meni eng yaqin yordamchi bo'lasan. Rozi bo'lasanmi? Taklifimni qabul qilasanmi? Iltimos sendan. Yo'q deyma. Shahnoz. Ishni nimadan boshlaymiz? Rozi bo'lmaysan deb qo'rqib ketgandim. O'zimni dugona jonim. Ishni mana shu sexni tartibga solishdan boshlaymiz. Avvaliga eng malakali tikuvchilarni o'z o'rniga qaytaramiz. Nima deysan? To'g'ri. Рано. Бизнесда eng asosiysi reklama. Beramiz reklama. Facebook, Instagram, barcha ijtimoiy tarmoqlarga berib tashlaymiz. Undan tashqari, gap o'ynaydigan ayollarni guruhiga ham joylashtiramiz. Ko'ryapsan-ki, ish hol. U yog'ini menga qo'yib berdi, Gonajon. Shahnoz. Men miyamga kelmagan narsalarni gapirasan, a? Ravshan bilan xotini biznikiga kelishmoqchi. Mayli, kelishmagan joyimi? Kelaverasin. Yo'q. Bu gal shunchaki mehmonga emas. Qizingga sovchilikka kelishyapti. Shuncha kutganimiz yetar. Endi to'y boshlamasak bo'lmaydi, deyshapti. Sen nima deysan? Voy, bilmasam dadasi. Nimasini bilmaysan? Ikkalasi ham institutni bitirishyapti. Biyog'in to'yda xotin. Mayli. Bo'ladigan ishi bo'lgani yaxshi. Bo'lmasam sen tayyorgarliging ko'rar. Xo'p. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsa, amin. Alloh akbar. Alloh akbar. Shohsanam. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yur qizim, darvozani yopib ol. Mayli, men o'zim yopib olaman. Sen o'tir, choy ich qizim. Hozir. Yaxshi boring dada. Bo'pti qizim, yaxshi o'tir. Menga qara. Labbay. Qizing bilan o'zing gaplasharsan. Xo'p bo'ladi dadasi.
nima qilib o'ylanib turibsan qizim? Choyingni ichmasdan. Hozir. Hozir o'qishingga kechga qolasan. Qani, dara-dara ichchi. Ol. Ovqatingni ol oldinga qizim. Ol. Qani, qizim. G'ayrat senga biror narsa dedimmi? Nima haqida? Ota-onamni yuboraman demaganmidi? Bilmadim, oyi. Bir nimalar degandi shekilli. Ha, yaxshi. Men qara. Bugun o'qishingdan ertaroq qayt. Olmali pirog bilan bilinchik pishirasan. Dasturxonga qo'yamiz. Bugun Ravshan aka bilan Gavharjon mehmonga kelishmoqchi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Duo qilib bering, ketishim kerak. Voy, oxirigacha yemaysanmi, qizim? Yedim, institutda ham yerman. Har doim shuna qilasan-a. Mayli, qizim. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Eson omon, sog' salomat o'qishlaringa borib kelgin. Amin. Alloh akbar. Mayli, asal qizim. Xo'p. Xo'p. Mayli, qizim. Bo'pti. Ha, shoshma, qizim. Dadangning ko'zoynaklari qolib ketibdi. Bilasan-ku, orqaga qaytishni yomon ko'radilar. Yo'l-yo'lakay berib ketarsan, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Yaxshi borib kelgin. Rahmat. Go'zal kiyimim tayyormi? Oyi, trenirovkamga pul bering. Dadangdan olmadingmi? Hammada yo'qligini bilasan. Ana, akangdan olgin, ketib qolmasin. Assalomu alaykum, aka. Senga ko'p pul bera olmayman. Oyimni doktorga borishim kerak. Mana. Oyi, sizda? Ha, esimda. Ma, mashinani qizdirib qo'y. Bo'lib kelgan. Tayyor bo'lib turaman. Xo'p. Bo'ldingmi? Aka, mana. Ichida rasm bor ekan, kuyib qoldi. Qanaqa rasm? Nega kuyadi? Qaramadingmi? Hazillashdim-u, mana. Ber bu yoqqa. 2 kundan keyin o'zi Fotihiz bo'ladi. Siz hali ham rasmlarni olib yuribsizmi? Ishim bo'lmasin. Dadamning ko'zoynaklari uyda qolib ketibdi. Ishxonalarga olib kelib berdim. Endi o'qishga ketyapman shoshilib. Bundan keyin bahonalaring ketmaydi. Endi doim ovozimni tuni kun eshitishga to'g'ri keladi. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Kechirasiz. Eshityapsizmi? Bo'pti, keyinroq gaplasharmiz. Xo'p. Qara, turibdilar-ku. Ha? Qaq qarayapsan? Ha? Nima bo'ldi? Jahli yomon ekan. Shohni qizlardanmi deyman? Ravshan akaning qizi-ku. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Ha, qarashlaring bejo. Shunga ham kimdir uylanarmikan? Men uylanaman. Voy jin. Bir gap bormi deyman-da, qozim? Do'stlar, yangi yor topganda do'stlar eskidan kechmoq kerak. Eskini o'lgan sanab latta kafan bichmoq kerak. Men uylanaman dedimmi, uylanaman. Yashang shoir, yashang. Qo'ysang, kuldirma odamni. Uylanasiz. Jamila, Jami. Voy, Gulzoda. Qalaysan? Men hozir. Nega meni qidirding? Senga rosa qo'ng'iroq qildim. Afsuski o'chirilgan. Kechirasan, aytishim kerak. O'chirilmagan, aniqroq o'zgargan. Qara, furqat oberdi. Nima endi? U bilan doim birgamisizlar? Yo'q. O'qishga ketayotgan ekan. Birga ketaylik dedi. Shu? Jami, qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Senga berib qo'yadigan narsam bor. Bu nima? Umiddan.
manzilini bilmas ekan. Senga rosa qo'ng'iroq qilib tushmabdi. Shuning uchun menga yubordi. Voy. Harbiy kiyimda juda ham salobatli bo'lib ketibdi. Ha. U chegarada bosqinchilar bilan to'qnashuv paytida yaralanibdi. Voy. Bechora. Yomon bo'pti-yu. Buni yaralanmasidan oldin senga yozgan. Suratni va manzilimni berib qo'ydi, iltimos qildi. Bilasanmi nima? Men nomimdan biror nima deb qo'y. Xo'pmi? Bu nima degani? Jamila, ayur katta saqillarib kelaman. Hm? Yaqinda Umid armiyadan kelsin. To'rtalamiz maza qilib katayssa qilamiz. A u yuribdi armiyada. Maza qilib, tankalarda katatsa qilib. Nega uni ustida kulasan, a? Unaqa dema. Odamlarni bizani tinchligimiz uchun armiyaga ketdi. Qani o'zingdan mart bo'lsang borib ko'rchi, qo'lingdan kelarmikan. Zaril kelibdimi menga? Ana Umid bor-u. Men uchun ham xizmat qiladi. Yo'g'i. Bo'pti, men ketdim. Jami, shuni o'zing olib qo'y, senda tursin. Menga keyin berarsan, xo'pmi? Hozir buni sendan olsam, yana mig'ir-mig'ir ko'payadi. Furqat xafa bo'ladimi? Ha, yo'q. Shunchaki. To'xta Gulzoda, men unga nima deb yozay? Bilmadim. Gulzodaga berib qo'ydim deb yoz. Axir u sendan xat kutyapti. Xohlasang ochig'ini ayt. Yozishga erindi deb ayt. Agar jay iching achisa, men nomimdan biror nima deb javob yoz. Qolganini kelgandan keyin o'zimiz gaplashib olarmiz, xo'p? Yigit qizni padari buzurgvorlari rozi bo'lsa, ularni unashtirib Non sindiramiz, shundaymi? Ha, shunday, shunday. Bismillahirrohmanirrohim. Salom. Yana bir oy muhlat bering. To'lolmasang. To'lolmasang. Korxona direktorligidan o'z xohishing bilan ketasan. Bu joy baribir meniki bo'ladi. Umid qilamanki, safar muvaffaqiyatli o'tadi. Ushbu kichik korxona bankrot holatida edi. Ochig'i kattaroq ishga qo'nmoqchi edim. Norbek, meni o'rnimga. Norbekni ishga olasan. Unga otalik qilasan. Yo'llarimda ilon kabi cho'zilib yotgan Qismatimda peshonamda yozilib yotgan Shu xavotirda tanamda ezilib yotgan Sizga turmushga chiqolmayman Jonim tuhmat girdobidan qutqargin Alloh Qutqargin Alloh Ishonch qolmadi-ku Men o'lib qolsam, farzandlarimizni to'yini o'zing o'tkazasan. Tuhmatgar dobi qachon tugab bitar? Umrlarni hazon etgani yetar. Nega yig'lasan, unda gapir. Qanday qilib xotin qilasan? Bunaqa nogiron ahvolda uzatadigan qizimiz yo'q. Nogiron xotin bilan yashaysanmi? Agar G'ayratni otasi tirik bo'lganda siz bu gapni gapirmasdingiz.
bizni ayırmasdingiz. Qo'y o'sha g'ayratingni. Oltin bog'chani qo'ldan boy berish kerak emas. G'ayrijonni bunday yo'qolib qolishini kim ham o'ylabdi? Allohimga omon. Odam o'ldirish qo'limdan kelmaydi. O'chir! Faqat uni o'qiy bilish kerak deganlari rost ekan. Bu tuhmat girdobi yomon. U odamni jonidan to'ydiradi. Bu girdobni domidan chiqmoq zarur. Yo'qsa o'z ichiga tortib ketadi.